Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Aziz muxlislar, yaxshimisizlar? Mana yana diydorlashdik. Ko'rishganimizga shukr, ilohim ko'rishganiga shukr. Sizlarni ko'rish nasib qilgandan xursandmiz. Azizlar, ko'pchilik tomoshabinlarimiz bizga xat yozishyapti, telefon qilishyapti, kelinglar, biz ham so'mga qilinglar deyishyapti. Shularni hisobga olib, bugun bir joyga chiqamiz, birgalikda boramiz. Zerik qilmang, bizdan birga bo'ling. Demak, biz boshladik. Otam bilasanmi? Yaxshi yashash yaxshida. Ana dadasi, yaxshi yashash undan ham yaxshi. Yasha. He, bilasanmi? Nimani? Fransiyaga, Avstraliyaga, Amerikaga borgim kelyapti. Qachon men siz borib ulgudingiz? O'shanda ham bir borgim kelyapti. O'zichi dadasi. Er xotin bo'lib turmush qurgandan keyin er xotin mana shunday joylarga borib turish kerak. Ha. Men siz meni umuman yaxshi ko'rmaysiz. Bundan keyin ham yaxshi ko'rmaysiz. Ya qasam ichib aytaman. Hozir o'lib qolsam, darrov chiqib boshqaga uylanasiz. Taq qasam ichib nima qilasan? Ha shundoq ham senga ishonaman? Nima? Dada jonisi. Labbe. To'ydan keyin mazza qilib rohat farog'atda yashaymiz degan edingiz. Ha qachon yashaymiz rohat farog'atda? Hey, menga qara. Bu qishlog'imizning nomi nima? Rohat? Bu mahallamizning nomi nima? Farog'at. Ana, ko'rdingmi? Menga qara. Sen vaqtida qo'y mollarga o'tini ber, suvini ber. Yaxshilab qaragin, bo'ptimi? Yerni chop qo'y bo'shaganingda. Bo'pti, men ketdim. Bizda bitta o'yin bor. Ha, yo'q degan o'yin bor. Shu ha yo'q demasangiz, yutib olasiz. Sovg'amiz ham bor. Kelishdingmi? Kelishdik. Demak, ha yo'q demaysiz. O'yin boshlandi. Xo'p. Ol tanishib olamiz. Ismingiz? Shahzoda. Shahzodaxona? Ha, Shahzoda. Ha, yo'q deb qo'ymasinlar. Ismingiz kim? Sunnatulloh. Sunnatulloh. Yo'q, sog' bo'ling. O'yin boshlandi. Ha, yo'q deb qo'ymang, xo'p? Tushunarli. Tushunarli? Ha, yaxshi, yaxshi. O'rtoqlar bilar. Shunday. O'rtoqlar. Shunday. Nima dedi, sog'? Shunday, o'rtoqlarim. Ha, shunday o'rtoq. Ha, demadiz-a? Ha, demadizmi? Ha, demadim. Siz kim? Yulduz. Yulduzxon. Demak, o'yin boshlandi. Ha, yo'q deb qo'ymang. Kelishdik. Ha, Yulduzxon, bozor qilyapsiz? Bozor qilmaymi? Bozor qilasiz. Nimani oldingiz? Uyga kerakli narsalarni. Xarajat. Ovqatga, ovqatga. Ha. Xo'jayin ham ovqat pishiradimi, o'zingiz pishirasizmi? O'zim pishiraman. O'zingizmi? Men boshladim. Ismingiz kim? Sohibjon. Sohibjon, qayerdansiz? Andijondan. Andijonga keldingizmi? Yugurib keldim. Andijonga keldingiz? Andijondan. Kelib bozor qilasiz? Savdo qilaman. Necha yil shaqa? Bir oy bo'ldi. Endi bir oy bo'ldimi? Endigina. Ha, o'zingiz keldingizmi, oilaviymi? Dadam bilan. Dadangiz birgami? Akam ham bor. Akangiz ham yetdimi? Singlim bor. Ha, oilaviy. Qarindosh urug'lar bilan. Yo'ha, yopasi ko'chingizda. Andijondan kim qoldi, kim o'rgan bo'lsangiz?
Qayerdansiz? Jizzaxdan. Jizzaxdan. Jizzaxlimiz, shu yerda yashaysizmi? Borki yurasizmi? Yo'q, Toshkentda yashayman. Nima dedingiz? Toshkentda yashayman. Bu yerda dedingizmi? Jalol, kam bo'lmang. Necha yoshdasiz? 22. 22? Shunaqa, 22 ga. Qachon uylangansiz? 4 yil bo'ldi. Farzandlaringiz bormi? Bitta. O'g'ilmi, qizmi? O'g'il. Necha yosh? 1 yosh. 1 yosh. O'qimaganmisiz siz? Yo'q. Ismingiz kim? Surayyo. Surayyo xona? Shunaqa. Yo'l o'ynaganingiz? Nima edi? Ilgari o'ynaganmidingiz? O'ynaganman. Toshkent shahar Bektemir tumanini 13-chi son madaniyat markaziga keldik. Bu yerda ham ishlarni ko'rishamiz, uchrashamiz, xalqni o'ylab o'ynaymiz. Va zerik qolmaysiz. Qani ketdik, yuringlar. Ismingiz kim, tanishib olamiz? Muhabbat. Muhabbat xon opa, nima ish qilasiz? Ishda, qorovulchilikda. Ashidami? Gulnora xon sizmasmi? Albatta, men. Xush kelibsiz. O'ylamagandek kutmagandingiz. Rahmat, sog' bo'ling. Taklif hududlari mana Nashbaga keldik bugun. Sizlarni ko'rishamiz. Shu yoshlarimizning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish maqsadida madaniyat markazimiz butun xizmatda. Ya rahmat, kam bo'lmanglar. Kelsak bo'ladimi? Albatta, bemalol. Rahmat, rahmat. Ketdik, yuringlar. Assalomu alaykum, hammalar, hammalar. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum, hurmatlar. Yaxshimisizlar? Charchamasdan. Ishda qo'ymadingmi? Yo'q, yo'q. Aytib ko'rmaysizlar, sog' bo'linglar. Ha, rahmat. Biz Zo'r TV telekanalidan ko'rganmisizlar? Xush kelibsizlar, ko'rganmiz. Endi bizni ko'rsatuvimizda hali ha, yo'q degan o'yin bor. Eshitganman, eshitganman. Ko'rganmisiz? Ko'rganman. Ya rahmat. Shunga bilib o'ynasak bo'ladimi? Xo'p. O'ynasizmi? Ha. Demak, kelishdik. Makan bo'ling. Sen kuzatib turinglar. Endi alda qo'ymasizlar, xo'p? Ha, yo'q deb qo'ymasangiz bo'ldi. Yut bo'lsangiz sovg'amiz ham bor. Demak boshlandi, ha yo'q qilmang, o'yin boshlandi, hayajonlanmang, hop. Hop. Hop, qo'pam hangi kerak deb qo'y. Birinchi bor kechiramiz, hop. Kelishdik, sog' bo'ling. Ismingiz kim edi? Suhrob. Suhrobjon. Siz qayerda o'qigansiz? Toshkent madaniyat kollejida. Raqqosada? Xoreografiyada. Xoreografiya. Ha, xoreografiyada. Necha yil bo'ldi? 3 yil uje. Bitirganingizga? Bitirganim 3 yil. Kelib ketishlayapti hozir. Ha, shu yerda ishlayman. Sog'ingiz, sog'ingiz. Yetib bo'ladi, qat qiziq bo'ladi. Siz o'ynaysiz. Ismingiz kim? Aziza. Aziza xon. Siz ham o'qiganmisiz? O'qiganman. Ha, yaxshi. Demak, o'yinimiz boshlandi. E'tibor bo'ling, yutib qo'ymang, hop. Kelishdik, demak. Aziza xon. Siz maktabni bitirganmisiz, kollej bitirganmisiz? Men hali maktabda o'qiyman. Ha, o'qiysizmi? Nechinchi sinf? 9-chi sinf o'quvchisi. Ha, o'zingiz havaskorsiz-a? Havaskorman, qiziqaman. Yaxshi ko'rib qatnashasiz. Yaxshi ko'rib qatnashaman. Bilimdan ham chiqqanmisiz? Chiqqanman. Qachon? Ancha bo'lib qoldi. Necha yil bo'ldi? 1 yil. 1 yil bo'ldi, qaysinga? Zo'r TV'ga. Chiqamadingiz? Ha. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Rahmat, sog' bo'ling. Qaysi mahalla? Binokor mahallasi. Rahmat, mehmon bo'lib keldingiz sizlarga. Endi tanishib olamiz. O'yinlarimizni bildingiz-a? Boshqa o'yinimiz ham bor. Qaysini o'ynaymiz? Savol javobmi, shu ha yo'qmi? Ha yo'q. Ha yo'qmi? Demak, boshladi. Boshladik demak. Ha yo'q boshladi. E'tibor o'tiringlar. Ismingiz kim? Shirin. Shirin. Shirin xona? Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Allohga shukr. Rahmat. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Ismingiz kim, bobojon? Gulchehra. Gulchehra xona pa. Demak, o'yin boshlayapsiz, qarab turinglar. E'tibor bo'ling. Ha, yozib qo'ymang. Hop. Bo'ldi. Kelishdik-a? Kelishdik. Bu nima bu? Boylik. Katmanmi? Katman. Katmanizda puli ham bormi? Bor. Qancha bor? Aytmayman. Ko'p ekan-a? Yetadi. Akamdan yashirib kelibsizlar? Yashirmadim. Yashirmadingizmi? Orazgul opa, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Bayram muborak bo'lsin. O'yin boshlandi, e'tibor bo'ling. Hop. Yutib olsangiz, tezda chiqasiz. Hop. Endi sizni yutib bo'lmaydi-ku. Yutib bo'lmaydimi? Hech ham bo'lmaydi. Yo, sovg'a ham bor. Mayli. Harakat qilamiz. Yutib olasizmi? Gapiring. Harakat qilaman. Ha, demak siz yutib olasiz. Shu yutqizasiz, yutqizmaysiz bu safar. Hop.
Endi yutkizingda siz. Yutsam, yutib olsangiz xursand bo'lasizmi? Nima? Bo'laman. Ha, xursand bo'laman deydi-da. Akamni ham birga olib keldingizmi? Aka ichida bola chaqani qarab o'tiradi. Yo'q, qorovulmi? Qorovul. Sizlar nima o'tirishib yo'llar? Aralashmanglar. Sinimda? Yo, o'zingizmi? Yutib olsak delete qilamiz. O'zingizmi? Ha? Nima o'yin boshlandi, aytib bo'ling. Ha, yodim emas, ha? Kelishdik. Dilshodbek, yaxshi keldingizmi? Rahmat katta. Sog' bo'ling, sog' bo'ling, sog' bo'ling. Ishlar bilan charchamayapsizmi? Yuramiz, harakat qilamiz. Ha, ijodlar qalay? Ijodda ketyapti bir maromida. Bir maromida, yaxshi, yaxshi. Endi nechta qo'shiq qildingiz? 9 yoki 10 ta. 1 yilda? 1 yilda. 9 10 ta o'zingiz qildingiz. Va tayyorni oldingizmi? Ijodkorlar bilan birgalikda. Birgalikda. Birgalikda, ha? Albatta. Birgalikda, ha, yaxshi, yaxshi. Siz o'zingiz o'ylaysizmi, qaysi bir qo'shig'ingiz zo'rib ketishi mumkin bu yil? Oldini bilasizmi? Bilmayman. Oldini bilmaysiz, ha? Oldindan bilmayman. Bu omad. Omad, omad. Xudo omadni bersin, iloyim. Sağ olun, kam bo'lmang. Rahmat. Rahmat. Ilgari hayo o'ynaganmisiz? Oldinlar o'ynaganmiz, uzoqlaragan bilan. Ha, yutganmisiz? Jay yutormaganmiz, harakat qilganmiz. Qolgansiz qana? 50-50. 50-50 bo'lganmi? 50-50. Yarimni yutgansiz, yarimni qolgansiz. Endi yutib yutmaganmiz, qolib ham qolmaganmiz. Nima bu yutib olar ekansa? Harakat qilamiz. Ha, asirsiz-u. Tayyorlanib ketsan. Tayyorgarlik ko'rganimizmi endi? Qaray. Bir 2-chi sinf o'quvchisi dadasining oldiga kelibdi-da. Dada, xotinni qancha muddatga oladi? Qancha uylanadi? Sen o'g'lim, bilasanmi, buni muddat yo'q. Umringda oxirgacha birga yashaysan debdi. Sali bola o'ylanib turib, "Obbo, bu maktabdan 10 yilda qutular ekanman. Xotindan qutulib bo'lmas ekanda, a?" deyapti. Qaray, bir qizning ishga kech qolganimishda. Boshlig'i ko'rib qolib, "Ha, men kech qolding" debdi. Bilasizmi, xo'jayin, men ishga vaqtli kela turdim. Arqamdan bitta yigit kuzatishga tushdi. Arqamdan kuzatib keldi debdi. "Ya, u yigitni nima aloqasi bor kech qolishingga?" Bilasizmi, u yigit juda ham sekin yurar ekanda deyapti. Bolalarimiz ham ajoyibda. Tillari shirinda. Ikkita bola maktabga ketyapsa, o'rtog'imning o'rtog'ini oyog'iga qarab turib, "Iye, o'rtoq, nima, tubliging ikki xil. Ikki xil tubli kiyib olibsan. Bor, almashtirib chiqqin" debdi. Xo'p deb, hali o'rtoq kirib ketdi uyga. Qaytib chiqsa, yana xuddi shuni chiqqanimish. "Iye, nima, almashtirmading? Bilasanmi, uyga kirsam, uydagi ham ikki xil ekanda" deyapti. Qarang, bir talaba tish doktoriga kelibdi-da. Doktorga ham chin og'ir chiqibdi. "Hoy, hoy. Doktor, nima bo'ldi? Endi qachon ovqat yeyman?" dedi. "Ha, bir 2 soat ovqat yeymiz" dedi. "Ha, mayli. Puli qancha bo'ladi?" "Sen 50 ming" dedi. "Hoy, hoy. 50 ming bo'lsa, 2 hafta ovqat yemas ekanman-da" deyapti. Men O'zar Begmanov shu madaniyat markazida to'garak rahbar faoliyatida ishlayman. Xandaladan bitta bizatda o'zimizni o'zbegona latifalarimizdan misol uchun hasadgo'ylikka nisbatan bir xo'roz sigirga hasad qildi. Sigirga aytibdi-ku, har kun qarar ekanda unga. Har kun qarar ekan, unga aytibdi-ku, "Ertalab debdi, agar bir chelak sut bermasang, seni go'shga topshirar ekan" debdi. "Agar" debdi, "bu yaxshi sut bersang, senga qarar ekan" degan ekan. Ertalab sigir qo'rqqanidan turib, o'rnidan turib, bir bag'ir sut bergan ekan. Keyin ertalab turib, egasi ko'rib, "Ye, bir chelak sut berdi-yu bugun. Ye, bunga bir qon chiqarmasam bo'lmay ekan" deb xo'roz so'yibdi. Apandini xotini yangi kostyum shimlarni kiydirib, oq ko'ylaklar kiydirib, dadasi yaxshi ish topib kelindi, ko'chaga chiqarib yuboribdi. Apandi bir payt kechki payt hamma yo'q sharloba qora kraska bo'lib uyga kirib ketdi. Xotini, "Voy dadasi, nima qildingiz? Yangi kostyum shimni rasvo qilibsiz-ku. Nima qildingiz?" desa, "Voy xotin, yo'lda kelib turdim. Stalbaga e'lon yopishtirilgan ekan. Chirmashib chiqib o'qidim" desa, "Dadasi, shuncha ham muhim narsamikin? Nima deb yozgan ekan?" desa, "Stalba kraska qilingan" deb yozgan ekan. Havo sovuq ekanda, hamma yoq qor. Bir yigit ko'chada kesib tursa, oldidan qor chiqib qoldi-da.
Nima? Oldidan folchi, folbin chiqib qoldi. Folbin chiqdi yigitga qarab, baxtingdan ochaymi, taxtingdan ochaymi desa, yigit ham folbinga qarab, xolagan yeringdan ochaver debdi. Shunda folbin yigit, folbin haligi yigitning kaftidagi chiziqlarga qarab, senda xotiningni ko'ngli yo'q. Xotiningni senga isitib beraymi desa, hali yigitda achchig'i chiqib, folbinga qarab, yaxshisi xotin ekalamizga uyimizni isitib ber deyamiz. Ko'rsatuvimiz davom etadi, muhtaram muxlislar. Biz mana bu aytganimizdek, shu Bektemirda ajoyib madaniyat saroyida konsert qo'ydik. Xayra konserti bo'ldi. Konsertga ko'plab san'atkorlarimiz tashrif buyurishdi. Adoramizda yana bir ajoyib san'atkorimiz. Siz yoqtirgan san'atkorimiz. Qalbimizda joylagan ajoyib ukamiz Abdulla Qurbonov. Assalomu alaykum, hurmat. Yaxshisiz, salomat bo'ling. Boringizga shukr, boringizga shukr. Zo'r tovchi, shunaqa bir zo'r kanaldek, qarang, mana shunaqa joylarga sidqidildan kelib xizmat qilasizlar. Iloyim zo'r tovaga har doim omad tilaymiz. Yaqin kunlarda eshitishimcha shu 3 yillik shu tug'ilgan kuni bo'lib kelgan. Ha, birinchi marta omad tilaymiz zo'r tovaga. Har doim yuzingizlar yorug' bo'lsin. Zo'rlarni zo'ri bo'lib yursin doim. Savoljon sizga. Xo'p. Qaysi daraxt gullamasdan meva qiladi? Qaysi daraxt gullamasdan meva qiladi? Qaysi biri bo'lishi mumkin? Sizga bo'lmasa variant beramiz. Ha, xo'p. Shaftoli, uzum, anjir. Anjir. O, bilan qasdu. Siz latifalaringizni eslab, hozir bir latifa esimga kelib qoldi. Bir er xotin bor ekan. Ha. Urushib urargan, janjallashib urargan. Xotini ketib qolaverar ekan uyiga. Uni olib kelib beraverishar ekan. Bu baxtli bo'lsin deb. Yana ketib qolaverar ekan, yana kelaverar ekan. Yana ketib qolaverar ekan, yana kelaverar ekan. Oxiri eri bechira chidolmagandan eri ketib qopti o'shanga o'xshab. Erni ketib qolmasin. Baxtli hayot kechirsin har banda. Yaxshilikda ko'rish. Sog' bo'linglar, ko'rsatuvimiz davom etadi. Ajoyib hajuvchi, shoir, yozuvchimiz Murat Ali O'tamali. Assalomu alaykum. Qo'shib yubsiz. Xush bo'ling. Ali Dovdirni arazlab ketgan xotiniga yozgan she'ri. Mening qo'tir ko'nglimni g'ashlab ketding xotinjon. Uchta bolani menga tashlab ketding xotinjon. Zo'rligimni hammaga ko'rsataman hali men. Agar qaytib kelmasang, to'lataman hali men. Yana shu aka marlikorda ishlab yurgan payti xotinni sog'inib, xotinni qimsan yozgan she'ri. Bir ko'rpada yotardik xotin bilan tepishib. Birgalashib quvardik kirib qolgan burgani. Balki xotin burgani allaqachon tutgandir. Men yuribman bu yerda, qimsa bo'sha ko'rpani. Fildan pashsha yasasa bo'lar. Pashshadan fil yasab bo'lmaydi. Fildik xotin bilan yashasa bo'lar, pashshadik sher bilan yashab bo'lmaydi. Sochingizga oq tushibdi mahbubam. Uni ko'rib bosolmadim o'pkamni. Qorong'ida ko'z yoshimni ko'rmang deb boshimgacha yopib oldim ko'rpamni. Sochingizga oq tushibdi mahbubam. Ko'rib qoldim tura yotib o'rnimdan. Buning uchun ko'p qayg'urmang, mening ham oppoq jinlar o'sayotir burnimdan. Sochingizga oq tushibdi mahbubam. Hojat yo'qdir endi uni bo'yashga. Qora sochli qamar derdim ilgari, endi sizni o'xshataman quyoshga. Yaxshilar. Sog' bo'ling. Albatta, albatta, shu mana ayollarimiz bor, shu hayotimiz go'zal aka. Ayollarimiz bor, shu hayotimizda ma'no bor, mazmun bor. Shu ayollarimizga yana bir hazil she'r yozganman. Rahmon akana. Vaqf bo'ling odamlar, bu dunyoning koridan. Ajrayapti erkaklar bisotida boridan. Bironta vaj qoldirmay, ammo biroq lekinga hammasini ayollar olayapti tekinga. Tanqid degani asli kelajakning mevasi. Shimini kiygan ekan bir mardumning bevasi. Shim kiymasin ayol deb olamga jar soldirdik. Mana oxir oqibat shimimizni oldirdik. Ayol otga minganda degan gaplar qop ketdi. Uloq qilib boshdagi filpakni ham olib ketdi. Lekin hali umidimiz butunlay so'ngan yo'q. Ayol otga minsa ham to'rg'ay shohga qo'ngan yo'q.
bo'ysinganda ayolga mashinaning ruli ham probka bo'lib qolyapti, erkaklarning yo'li ham erkaklarga bog'liq sir oshkor bo'lsa ommaga, ayollarning qo'lida aylanyapti bombaga. Biz nimani chamalab mo'ljal olsak o'shanga bizdan oldin ayollar urayapti nishonga. Tugata olmas yillar ham erkak ayol bahsini, erkak aytgan narsaning xotin qilsa aksini. Endi boqmay iloj yo'q zamonaning zayliga, o'zimizni ayollar ne qilsa ham mayliga. Bir kun bizni aqldan ozdirmasa bo'lgani, pasportiga erkak deb yozdirmasa bo'lgani. Azizlar, mana bugungi ko'rsatuvimiz ham nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan diydorlashdik, gaplashdik. Ozmi ko'pmi ko'nglingizni olishga harakat qildik. Agar ko'nglingizni olgan bo'lsak, biz o'zimiz baxtiyor qilamiz. Sizlarni ko'p uchrashamiz. Ko'rsatuvimiz haqida fikr va mulohazalar bo'lsa, marhamat, bildiringlar. Yana ko'rishamiz. Yaxshilikda ko'rishguncha, ay, sog' bo'linglar. Deyamiz.